Assalomu alaykum o'rtoqlar, yaxshimisizlar? Charchamayapsizlarmi? Bitta lifehack aytmoqchiman. Faqat iltimos bilganlar, aqlli qilmasin, bilmaganlar uchun o'zim ham bilmadim, kecha bildim. Hop, bilmaganlar uchun foydali bo'lib qoladi degan umidda video yozyapman. Germaniyada misol hojatga kirasizlar-ku, kirsalang unaqa voucher beradi mana. To'g'rimi? Mana 1 euro yozilgan. Buni tashavormaysizlar. Xolasalang yig'ib turib bersalang pul qilib beradi. 5 ta, 10 ta bo'lsa 10 euro qaytib beradi. O'ziga kassaga borib o'sha hojatga kirmoqchi bo'lgan joylarga zapravkaga kirib bersalang pul qaytib beradi. Xolasalang ikkinchi marta ham ishlatishlaring mumkin buni. Hojatga. Masalan, hozir kirib bitta sotib oldim, menga shuni berdi, o'sha apparat. Oldim, chiqdim, yana bir pas turib yana kirgim kelib qoldi. Kirib shtrix kodimni o'qitsam yana bir marta ochaveradi. Ya'ni 2 marta ishlayveradi bu voucher. Xolasalang Germaniyada bilasizlar, hamma yo'q pulli, nima hojat, dush hamma yo'q pulli. Hojatga kirganda bunaqa yig'ib yuringlar. Yig'ib yurib xolasalang pulga almashtirib olinglar. Bilmagan birodarlar uchun foydali bo'lib qoladigan bittamiz. Bilganlar endi indamay tursa, bilmaganlar ko'rib nima qilib olar, menga o'xshagan misol. Sog' bo'lasizlar. Xudo xolasa mana chiqib ketamiz abi, yarim soatdan. Xudoga shukr, yetkazganiga shukr. Sog' bo'linglar.